Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu vassalomu ala ashrofil mursalin. Va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Allah azze ve celle tutuyorken rozalarımızı kabul etsin, günahlarımızı mağfiret etsin, dualarımızı icabat etsin. Bugünkü mavzuyumuz buradalar paypakka mastarçlik mavzusu. Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'de siz bilen bizge, istedibillah, يَا اَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِذَا قُمْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَاَيْدِيَكُمْ اِلَى الْمَرَافِقِ وَمْسَهُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ اِلَى الْكَعْبَيْنِ buyurgan. Ya'ni namoz siz bilan bizni dinimizni ustuni. Dinimizning ustuni payg'ambarimiz aytganlardek musulmon odamning pasporti, javozi. Dinimizdagi eng muhim ibodatlardan bo'lgan mana shu namoz to'g'ri bo'lishligi uchun tahoratli bo'lishimiz kerak. Namozning tashqaridagi farzlari, shartlari deyilsa, ichkaridagi farzlari, rukunlari deyiladi. Tashqarida 6 ta farzi bor. Shundan bittasi badanni pok bo'lishligi. Ya'ni tahoratli bo'lish. Alloh azza va jalla marhamat qiladi, ey iymon keltirganlar. Namozga tursangiz, yuzlaringizni va qo'llaringizni chig'anoqlari ila yuving. Boshlaringizga mas tortib, oyoqlaringizni to'piqlari ila yuving. Mana shu oyatda Alloh taolo tahoratning 4 ta farzini siz bilan bizga buyurdi. Shunda yuvilish kerak bo'lgan 4-chi a'zo bu oyoq ekanligi ma'lum bo'lyapti. Qur'onning oyati bilan oyoq yuvilish kerakligi ma'lum bo'lyapti. Demak, o'z-o'zidan oyoqqa mas tortishlik mumkin emasligi oyatni zohiridan ko'rinib turibdi. Endi bizda oyoqqa mas tortilmaydi, bu hammamizga ayon. Shunga qaramasdan mahsiga mas tortishlik joiz. Chunki bu haqidagi rivoyatlar mutawotirlik darajasida. Mutawatir degani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan juda ko'p yo'llar bilan, sanat bilan, sanatlar bilan kelgan hadislar aytiladi. Mana shu tawatir yo'li bilan sobit bo'lgani uchun butun ummat mahsiga mahs tortishlik mumkin ekanligi ittifoqigan. To'rala maslabda ham mahsiga mahs tortishlik mumkin. Agar payg'ambarimizdan bu haqida aytilgan hadislar bitta yoki ikkita bo'ladigan bo'lsa, bu ohad xabar bo'lardida. Bu ohad xabarlar Qur'on-i Karim oyatidan umumiy foydalanishni cheklash uchun yetarli bo'lmas edi. Ya'ni payg'ambarimizdan sodir bo'lgan bitta ikkita hadis oyatni ta'sirini cheklash uchun asosli dalil bo'la olmas edi. Lekin mas'u alal xufayn, mahsiga mahs tortish haqidagi hadislar tavotur xabar bo'lib, bu esa mana shu biz o'qigan Maida surasining 6-chi oyatidan kelib chiqadigan hukmni aniqlashtirish uchun yetarli dalil bo'la oladi. Ya'ni agar tahorat olayotgan odamning oyog'ida mahsisi bo'lmasa, mahs tortishlik mumkin emasligi ma'lum bo'ladi. Mana endi hozirgi kunda paypoqqa mahs tortsa bo'laveradi degan gaplarni ko'p eshityapmiz. Kelinglar shu masalani ko'rib chiqamiz. Bu masalaga batafsil yondashamiz. Avval paypoqqa mahs tortsa bo'laveradi deganlarni dalillarini ko'ramiz va mana shu dalillariga ulamolarning munosabati qanday bo'lganligini bir qator tekshirib munozara qilamiz. Boshida aytib qo'yay, 3-4 marta takrorlayman. Mahsiga, javrobga mas tortishlik masalasi muammo emas. Muammo javrobni nima ekanligini tushunishlikda. Javrobga mas tortgan ekan, Abu Hanifa ham umrining oxirida javrobga mas tortgan ekan, payg'ambarimiz javrobga mas tortgan ekan, palon sahobalar javrobga mas tortgan ekan. Muammo emas, javrobga mas tortgan to'g'ri. Faqat mushkula shu javrob nima o'zi? Shuni tushunsak, bu masala yopiladi. Shu javrobni nimaligini tushunib olaylik-da, keyin paypoqqa mas tortayotganlar ham o'z-o'zidan bu narsadan to'xtab qolasizlar. Endi paypoqqa mas tortishlik nafsga qulaydi.
Odatda nafsga oson qulay bo'lganligi uchun ergashilyapti bu paypoqqa mast tortib. Paypoqqa mast tortsa bo'laveradi deb aytadiganlarning dalillari. Birinchi dalil. Anil Mughira radhiyallohu anhu anna Rasulullah sallallohu alayhi va sallam tawaddaa va masaha alal jawrabayni va na'layn. Rawahu ashabu sunan al-arba'. Mughira radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi vasallam tahorat qildilar va javroblariga hamda kavushlariga mask tortdilar. Paypog'iga deyilyaptimi, javrobiga deyilyaptimi? Eslab qolinglar shu gapni. Javrobiga. To'rt sunan sahoblari rivoyat qilishgan, Termiziy bu hasan hadisdir degan. Endi ushbu hadis haqida muhaddislarning fikrlari. İmam Nasoiy o'zining As-Sunan al-Kubro kitobida shunday deydi. Biron kishini mana shu rivoyatda Abu Qaysga ergashganini bilmaymiz. Abu Qays mana shu hadisni sanadidagi roviylardan bittasi. Mughira roziyallohu anhu'dan sahih rivoyatda javrob lafzi zikr qilinmasdan Rasululloh kavushlarga mas tortganlar degan so'z kelgan. Bu Imom Nasoiyni bergan bu hadisga bahosi. İkincisi, İmom Abu Davudning o'zi sunanlarida Abdurrahman ibn Mahdi bu hadisni rivoyat qilmas edi. Chunki Mughira roziyallohu anhu'dan marfu bo'lgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kavushlarigagina mas tortganlari kelgan. Javrob yo'q deyapti İmom Abu Davud. Bu hadisda javrob yo'q deyapti. Faqat kavushi bor. Uchinchisi, İmom Bayhaqi bu hadisni zikr qilib, bu munkar hadisdir. Uni Sufyon as-Savri, Abdurrahman ibn Mahdi, Ahmad ibn Hanbal, Yahyo ibn Ma'in, Ali ibn Madini va İmom Muslim ibn Hajjojlar zayıf deb aytishgan. Mughira roziyallohu anhu'dan marfu bo'lgan hadisda Rasululloh faqat kavushlarga mas tortganlari kelgan. Ya'ni 3-chi dalilimiz İmom Bayhaqi javrob degan so'z yo'q edi bu hadisda deb aytayapti. Bu muhaddislar. İmom Navaviy aytadi. 4-chi dalilimiz İmom Navaviy aytadi. Bu hadisni zayıf deb aytgan ulamolarning har biri bu hadisni hasan deb aytgan İmom Termiziydan ko'ra hadis ilmida peshqadamdir, kuchliroqdir. Bu hadisning zayıf ekaniga hofiz ulamolar ittifoq qilishgan. Ya'ni İmom Termiziy bu hadisni hasan degan bo'lsa, İmom Navaviy aytibdiki, bu İmom Termiziydan ko'ra hadis ilmida peshqadam bo'lgan, kuchli bo'lgan ulamolar bu hadisni zayıf ekaniga ittifoq qilishgan deb aytyapti. To'rt sunan sohiblari rivoyat qilishgan, Termiziy bu hadisni hasan hadis dedi. Lekin İmom Navaviy nima dedi? İmom Termiziydan ko'ra hadis ilmida kuchliroq bo'lgan ulamolar buni zayıf deb aytgan dedi. Demek bu Mughira roziyallohu anhu'dan kelgan hadisni zayıfligi kundagi ravshan bo'lib turibdi. Paypoqqa mas tortsa bo'laveradi deyotganlarning ikkinchi dalili. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu qala: Ra'aytu Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam yamsahu alal jawrabayni wan na'layn. Rawahu Ibn Majah. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kavushga qo'shib jawrobga mas tortayotganlarini ko'rdim. Ibn Majah rivoyat. Bu hadis haqida ham bazı muhaddis ulamalarının fikirlerini keltiramiz. Birinciden, İmom Abu Davud bu hadis haqida muttasil bo'lmagan, kuchli bo'lmagan hadis deb aytgan. Muttasil yani bog'lanmagan, paydar-pay kelmagan degan. İkincisi, İmom Bayhaqi esa bu hadis haqida bu hadisning ravisi bo'lgan sahobiy Abu Musa Ash'ari'dan Zohak ibn Abdurrahman bu hadisni eshitganligi sobit bo'lmagan. Yana bu hadis isnodidagi İso ibn Sinon undan hujjat olmaydigan darajada zayıf kişi edi. Demek bu hadisni ham zayıfligi ko'rinib turibdi. Mana endi ikkita hadis keltirildi. Bu ikkala hadisni ham zayıf ekanligini muhaddislar aytishdi. E'tibor beringlar, mazhab ulamolar gapirgani yo'q hali. Endi bu masalada ulamolar munozara qilar ekan shunday deyishadi. Kelinglar bu hadisni zayıf ekanligini, ikkala hadisni ham zayıf ekanligini chekiga suraylik-da, sobit deb faraz qilaylik. Bu hadislarning matnida kelgan javrob so'zi nima?
Yani o kanaka ayak kim? Şunu görelik. Zayıf eken zayıf. Yani bunu koyup duruyorlar da. Faraz kılıyorlar. Faraz kılıyorlar. Bu hadisler sahiham. Bulsun. Yani kaytaraman. Bu orundaki muamma buradalar. Cevrabke mask tartış mümkün mü? Ya ki mümkün mes mi? Bu hak edemez müşkül. Müşküle bunda mes. Muamma o şey hadislerde ayetilgen cevrabının neme ekenliğini düşünüştü. Ha, bazı sahabalardan cevraplardaki mask tartkenler hakkında asarlar mevcut. Cümleden. Kal Abu Davud. Masah alal cevrabeyni aliyyun ve ibn-i mas'udin ve al-bara ibn-i azib ve anas ibn-i malik ve Abu Umama Sahl ibn Sa'id ve kala Tirmizi ve bihi yakulu Sufyan al-Thavri ve ibn-i mubarek ve Şafii ve Ahmet ve İshak kalu yamsahu ala cevrabeyni ve illam takun na'lani inkâne sahineyni yumsahu ala cevrabeyni. Abu Davud aytadı Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Mas'ud, Bara ibn Azib, Anas ibn Malik, Abu Umama Sahl ibn Sa'd raziyallahu anhu majma'in sahabalar cevrabke mas tortganlar. Nimaga? Nimaga? Paypoq qamasa cevrab deb turinglar hozir. Termiziy aytadi Sufyon as-Savri, Ibn Muborak, Shofiy, Ahmad va Ishoq cevrabke mas tortish joizligini aytdilar. Bu yerda Shofiy ham Imom Ahmad ham joiz degan ekan u. Ular cevrabke degan, paypoqqa demagan. Bu muammoimiz arabska rus kislovada olib qarasanglar, cevrab degan joyiga cho'loq naski deb qo'ygan. Shu tarjimaga asoslanib turib paypoqqa mas tortish mumkin deyilyapti. Mana mushkula qayerda? Tushundinglarmi? Hamma sahobalar mas tortgan yoki keyingi davrdagi mana masxa boshlar javrobga mas tortish mumkin degan paypoqqa emas birodarlar, javrobga. Hozir javrobni ko'rib chiqamiz demaligini. Tushuninglar, paypoqqa mas tortayotgan ukalar, sizlarni nafsilarga yoqqanidan, yengilligidan qilyapsizlar. Agar mana shu sizlarda paypoqinglar u javrob emasligini tushunsanglar, bilasizlarmi? Namozlarda hammasini qazosini o'qishga to'g'ri keladi. Siz imom bo'lib namoz o'qib bergan bo'lsangiz, paypoqingizga mas tortib turib, o'sha odamlarda hammasini namozini gunohi sizga bo'ladi. Topib aytishingiz kerak. Ey, namozingizni o'qib olinglar. Men nima qilpam? Tahoratsiz o'tgan ekanman. Biz mana shu Hanafi mazhabi bo'yicha qilayotgan amallarning dalillarini sizlarga o'rgatyapmiz. Ma'qulmi? Ular aytishgan Sufyon as-Savri, Ibn Muborak, Shofiy, Ahmad Ishoq ular aytishganki, agar javrob qalin bo'lsa, kavushi bo'lmasa ham unga mas tortilaveradi. Hamma musulmonlar javrobga mas tortish haqidagi bu va bunga o'xshash rivoyatlarni avvaldan bilib kelishgan. Ularga amal ham qilib kelganlar. Bu haqida hech kim ixtilof qilmaydi. Javrobga mas tortishlik mumkinligi haqida hech kim ixtilof qilmaydi. Shu bilan birga barcha ulamolar bu rivoyatda zikr etilgan javrob nomli oyoq kiyim aslida nima ekanligini ham yaxshi bilishgan. O'shuning uchun bular mas ham tortgan javrobiga va ruxsat ham berishgan. Yana qaytarib aytaman. Bu o'rindagi muammo javrobga mas tortish mumkin yoki mumkin emasligida emas. Muammo o'sha hadislardagi javrobni nimaligi haqidagi tushunchada. Nechi marta qaytardim bu gapimni? Bekerga qaytarmayapman. Yodlanib qolsin. Javrobga mas tortish, tortmaslik muammo emas. Sahobalar tortgan ekan, bu tobiinlar tortgan ekan. Bunda ixtilof yo'q. Javrobga mas tortishlikda muammo yo'q. Muammo shu javrobda nima ekanligini tushunishda. Insof qilinglar. Payg'ambarimiz aytganlar, la tandur ala man qola, fandur ala ma qola. Kim gapirayotganiga qarama. Nima deyotganiga qara. Chunki sen yomon ko'rgan odam haqni gapirayotgan bo'lishi mumkin-da. Endi sen yaxshi ko'rgan odam noha botilni gapirayotgan bo'lishi mumkin-da, insof qil. Xo'sh, bu rivoyatlarda kelgan javrob o'zi nima? Javrob nima? Mana endi shuni ko'rib chiqamiz. Ulamolarimiz buni qanday bayon qilgan? Javrob so'zi birodarlar o'zlari arabcha so'z emas, asli.
Cavrob asli Arapça söz emas. Farsça söz Arap diliga kirgan. Cavrob sözü Farsça bo'lgan kavroba degan sözden kiradi Arap diliga. Kavroba degani oyoqning qabri deb tarjima qilinar ekan. Farsça söz ekan o'zi aslida. Qomusul muhit va lisonul arab. Mana Arap tilining eng hurmatli, mu'tamad, ishonchli suyanilgan lug'at kitoblarida aytiladiki, cavrob kishining oyoqlariga o'raladigan narsa. Buni mashhur ulamolardan Tibi va Shavkoniylar ham tasdiqlashgan. Shavkoniy aytadi, mahsi yumshoq oshlangan teridan qilinadi, oshlangan teri yumshoq, shundan qilinadi, choriq uning ustidan kiyiladi. Mahsini ustidan choriq kiyiladi. Cavrob esa choriqdan ham katta bo'ladi. Yana arablarda mana shu cavrob fors tilidan kirib qolgan ekan. Endi arablarda mana shu cavrob deyilayotgan narsaning o'zi asli arab tilidagi nomlanishi mismat deyilar ekan. Cavrob forscha so'z arab tiliga kirib qolgan. Endi ana shu cavrob deb atalayotgan narsa arab tilida mismat deyilar. U qanaqa oyoq kiyim bo'lgan ekan demaysizlarmi? Mismat qanaqa oyoq kiyim bo'lgan? Qadimda arablar kiyigmidi, tuyoqshmidi, tirik tutmoqchi bo'lsa, ovchilar haligini orqasidan quvib yuraverar ekan, yuraverar ekan, kiyigi bo'lsa toqqa chiqadi, orqasidan yuraveradi ovchilar, ketaveradi, ketaveradi, holi qurib, yiqilib, tuyoqish bo'lsa toshlarga oyog'i kesilib, bosa olmay qoladigan darajada. Nechi kilometr bo'ladi bu? Juda bir uzoq muddat yuradi, kiyik yoki boyagi tuyoqish holdan toyib, oyog'i kesilib, yiqilib qolgandan keyin borib tirik tushar ekan. Ana shu ovchilarning oyog'iga kiyadigan qalin teridan kiyilgan kiyim mismat deyilar ekan. Tushunyapsizlarmi qaysi darajada tog'i toshda shu toshlarda bosib yurganda boyagi mismat degan, javrob degan narsa yirtilib ketmaydigan bo'lgan. Bizi paypoqlar shunaqa mismatmi? Valinka ham chashilib ketadi o'zi asli. Urg'i tog'da o'ling, u tuyoqish hazakan muddatga charchab qolmaydi u, bilasizlarmi qanaqa sprinter bo'ladi u. U kiyik tog'da chakana yuradi, holi qurib qolguncha, mosh bir sutka quvib olaydi. Mosh ikki sutka to'xtatmaydi-da, yiqilib qolganda tirik ushar ekan. Javrob degani mismat degani ekan. Mismat degani ovchilarda kiyadigan qalin teridan qilingan oyoq kiyimi bo'lgan ekan. Nech kilometr yursa ham yirtilmagan, titilmagan. Ibn Arabiy, Ayni va boshqa ulamolar cavrob jundan to'qilgan bo'lib, uni o'ta sovuq o'lka odamlari kiyadi degan ekan. Endi bu ruslardagi pimani, valinkani tushuninglar. Qalin, preslangan, qattiq bo'ladi, qo'p qo'ysa sikka turaveradi, kiysangiz oyog'ingizni isitadi. Endi paypoqni mastorsa bo'laveradi degan odamlarning so'ziga quloq solsangiz, oyog'ida isitadigan narsa deyilgan. Mana hozirgi kunda paypoqni kiysa oyog'imiz isiyapti, demak bo'laverar ekan deb turib, javrob degan so'zga urg'u bermasdan, oyog'ida issa bo'ldi ekan deb turiblar, paypoqqa ruxsat berib yuboryapti. Jon ukalar, o'qigan namozingizlarga rashqlar bo'lsin. Qizg'aninglar ibodatingizlarni. Bu islomda ustuni bo'lgan ibodatni sharti. Shundan kelib chiqib, ulamolar unga mas tortish mumkin bo'lgan javrob bo'lishi uchun quyidagi shartlarni qo'yishgan. Ya'ni biz mas tortishimiz uchun, biz kiyayotgan kiyim javrob deb atalish uchun shart. Endi deydi, fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Alloh va Rasul deyapti Alloh Qur'onda. Bir masalada talashib qolsanglar, Alloh va Rasuliga qaytaringlar. U palonchining gapi, manaqa shartini keragi yo'q. Hadisda aytildimi, bo'ldi, ketdik. Oyoqqa kiyadigan narsa ekan deyapti hadisda, oyoqda istodigan narsa ekan, bo'ldi, ketdik deyapti. Ali Abu Hanifani, Shofiyni gapini nima qilasan? Hadis turganda olib ketaver deyapti. To'g'rimi shu? Javrob bo'lishi uchun biz mas tortadigan birinchi sharti javrob mujallad bo'lish kerak. Ya'ni ostiga ustiga teri qo'yilgan bo'lish kerak. Yoki kamida mun'al bo'lish kerak. Tayiga teri qo'yilgan bo'lish kerak. Qaranglarchi. Qaranglarchi oyog'ilarga. Hadisda aytilibdi, bo'ldi, keta olmaymizmi? Yo'q, keta olmaymiz. Keta olmaymiz. Ikkinchi sharti u bilan bemalol yurishga odatlansa bo'la oladigan bo'lish kerak.
Ya'ni u bilan uzoq masofaga 5, 6, 7 kilometr yursiz, yirtilmaslik kerak, titilib ketmaslik kerak. Qaraylar chiqib qo'yinglarga. Hozir ketani keyin futbol o'ynaganda ham yirtilib qolyapti u paypoqlarimiz. Hozir qattiqroq yurib qo'ysak. Uchinchisi, oyoqning boldirigacha bo'lish kerak va bog'ichlarsiz ham o'zini tutib turish kerak. Qo'yib qo'ysangiz tikka turish kerak. Paypoqlar rezinkasi bormi yo'qmi? Yana qaytarib aytaman. Biz u paypoqqa mas tosh mumkin emas deb aytamiz. Mazhab ulamolarimiz so'zini. Biz oyog'imizni yuvamiz qishda ham. Maxsiga mas tortamiz. Chunki namozimizni qizg'anamiz birodarlar. Mas tortayotganlar o'ylanib qo'yinglar. To'rtinchisi, osti mutlaqo ko'rinmasligi kerak. Shaffof bo'lmasligi kerak. Beshinchisi, ana shu javrobdan umuman suv sizib kirmasligi kerak. Nam yerda bosganingizda oyog'ingizga nam o'tmasligi kerak. O'sha paypoqingizga mas tortganingizda qo'lingizni nam oyog'ingizga o'tmasligi kerak. Mana 5 ta shart. Hozirgi paytda ba'zi arab yurtlarida va boshqa musulmon o'lkalarda yubqa latadan zamonaviy paypoqlar xalq tilida javrob deb ataladi. Ba'zi bir odamlar ana shu bizning zamonimizdagi paypoqlarni javrob hadisida aytilgan javrob deb unga mas torsa bo'ladi deb fatvo berishyapti. Bu mutlaqo noto'g'ri. Chunki rivoyatlarda kelgan javrobni hozirgi paypoqlarga o'xshatish, xamil qilish shariat dalillarini tushunish uchun qo'yilgan usuliy va fiqhiy qoidalarga mutlaq zid. Qaytarib aytaman. Shariat dalillarini tushunish uchun qo'yilgan usuliy va fiqhiy qoidalarga mutlaq zid. Nima u usuliy qoida? Nima u fiqhiy qoida? Mana hozir tushuntirib beraman. Ana shu qoidalardan eng e'tiborlisini Imom Shotibiy aytadi. Tuhmalu nususul Qur'oni va sunna ala ma'hudil ummiyina fil xitob. Qur'on va sunna dalillari xitob qilingan ummiylarning odatlangan narsalarga hamil qilinadi. Kim tushunsa qo'l ko'tarsin hozir shu gapimni. Mana usul qoidasini aytdim. Kimlar tushundinglar? Hujjat so'raydiganlar. Men hozir sharhlab beraman, ha deysizlar. Usulda bitta qoidasi aytildi. Shuning uchun Qur'onni, hadisni tushunishlikda usuli bor. Shabloni bor, ramkasi bor. Har kim xohlaganda tushunib ketavermaydi. Mana men sizlarga bir qancha misollarni aytib beraman. Hadisda o'zi yetadi demanglar, jon ukalar. Sibabul muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun. Ana hadis. Zohiriga qarang. Musulmon musulmonni so'kishligi fosiqlik, bir-biri bilan urushligi kofirlik. Primo tushuning. Sifin fitnasida, ma'rakasida Ali ibn Abi Talib bir tomonda, Zubayr ibn al-Avvom, Talha ibn Ubaydulloh, Oyisha onamiz bir tomonda, ikkita qo'shin kelib urushdi bir-biri bilan. Hadisda nima deyildi? Urushda kofir bo'ladi dedi. Endi qaysi tarafni kofir deysiz? Jon ukalar, hadisni zohiridan, tarjimasidan xulosa olishga bizni zamonimizdagi odamlarning hech qaysi haqqi yo'q. Bizga o'rgatayotgan domlaning ham haqqi yo'q. Mana shu hadislarni, oyatlarni tushunishimiz kerak bo'lgan, u orqali tushunishimiz kerak bo'lgan ramkalar bor. Shu ramkani ichida tushunishimiz kerak. Chiqsak, albatta qovun tushiramiz. Chiqsak, albatta fitna bo'ladi. Qatar beraman yana bir marta. Endi diqqat qilib ko'ringlarchi, tushunamikin sizlar. Qur'on va sunnat dalillari xitob qilingan ummiylarning odatlangan narsalarga hamil qilinadi. Bitamtalar harakat qilib ko'ringlar, chiqmasa. Dalilni so'rayotgan ukalar ham o'tiribdi. Xo'p. Harakat qilib ko'ringlar, chiqmasa. O'sha hadislarni, oyatlarni o'zim tushunaman deb turib, ijtihod qilib, harakat qilib mabodo o'sha bir to'g'ri xulosaga kelsangiz ham shu usul ulamolarni qo'ygan shabloniga yetib kelasiz. U yoqiga o'ta olmaysiz. Agar yetib kelsangiz. Toqqa chiqishlik uchun o'sha mayga qozuvni qoqishdi, o'sha usul olimlari, faqihlar. Mayga ayoqni qo'yadigan joyni o'yib qo'yishdi, mayga ip qo'yishdi, ko'rsatib qo'yishdi. Mana deman, deman deb qilsang oson chiqasan. Tayyor yo'l turibdi cho'qqiga chiqadigan. Chiqsangiz shu yo'l bilan chiqasiz, boshqa yo'l yo'q. Endi boshqa tomondan harakat qilsangiz, yarmiga chiqasiz, tushib ketaverasiz. O'sha ulamolarimiz qo'ygan usullardan boshqa chora yo'q bu oyat hadis tushunishlikka. Mana endi tushuntirib beraman.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem davrida Cavrob deyilsa, o'sha odam, o'sha davrda odamlari nimani tushunardi? Peygamberimiz zamanındaki adamlarga Cavrob deyilsa nimani tushunishardi? Hadisda aytilgan Cavrob ana shu odamlar tushungan narsa bo'ladi. Biz kiyayotgan paypoq emas. Sahobalar, tobiin, tabi tobiinlar davrida Cavrob desa bizni paypog'imizni tushungan bo'lar? Biz sizlarga birodarlar asl ilmni ulashyapmiz. Asl ilmni ilinyapmiz. Sahobalar Cavrob deganda biz kiygan paypoqni tushunganmi? Qur'on va hadis nozil bo'lgan paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va sahobalar, tobiinlar davridagi odamlar Qur'on va hadisda kelgan so'zlardan nimani tushunishgan? Biz ham shuni tushunishimiz kerak. Cavrob deganda ular nimani tushungan bo'lsa o'sha zamonda odamlar. Biz ham shuni tushunishimiz kerak. Biz kiyayotgan paypoq ular tushungan Cavrob emas. Tushundinglarmi? Misol. Yusuf alayhisalom qissasiga murojaat qiladigan bo'lsak, akalari Yusuf alayhisalomni o'ldirmoqchi bo'lib, olib chiqib ketishdi va quduqqa tashlashlikka qaror qilishdi. Eshitamiz. Astag'fir billah. Qala qailu minhum la taqtulu Yusufa va alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin. Ulardan bir so'zlovchi Yusufni o'ldirmanglar. Agar biron ish qilmoqchi bo'lsangizlar, uni quduqning qariga tashlanglar. Ba'zi yo'lovchilar olib ketadi dedi. Shudagi as-sayyara degan so'z yo'lovchilar deb tarjima qilingan va u davrda as-sayyara degan so'zdan odamlar nima tushungan? Yo'lovchilarni, musofirlarni tushungan, karvonni tushirgan. Quduqqa tashlashdi. Quduqqa tashlashdi. Istadbila وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوا. Yusuf aleyhisselam quduqda oturibdi. Va yo'lovchilar kelib quduqqa suvchilarni yubordilar. Bu yerda sayyaratun degan so'zdan yo'lovchilar, musofirlar tushunilyapti. Hozir arab tilida sayyora desa nimani tushunadi odamlar? Ha, demak Yusuf aleyhisselam davrida quduqqa tashlashgan paytda mashina kelgan ekan. De bizi zamanımızda sayyorani tushungan ma'noda ishlatsak doğru bo'ladi mı? Yana qaytarib aytamiz. Peygamberimiz davrida Cavrob deb nimani tushungan bo'lsa, Rasulullohning zamondoshlari, sahobalarning zamondoshlari bizdan shuni tushunishimiz kerak. Agar bizi zamanımızdagi paypoqni Cavrob deb tushunayotgan bo'lsak, u Cavrobni bizi paypoqimizga o'xshatib, biz tushunganda qaytadigan bo'lsak, demak Yusuf alayhissalom hududida turganda, olib turganda mashina kelgan. Tushunyapsizlarmi? Qur'onda sayyora deb kelsa, o'sha davrda odamlar nimani tushungan? Musofirlarni, yo'lovchilarni yoki karvonni tushungan. Endi u davrda Cavrob desa odamlar nimani tushungan? Biz ham o'shunaqa deb tushunsak, ene biz kiyayotgan paypoqqa mast tortishimiz noto'g'ri ekanligini tushunamiz. Bu Cavrobga mast tortishlik, tortmaslik muammo emas. Hadislar bor. Payg'ambarimizga tortdi degan hadis turibdi. Bir qancha ulug' sahobalar Cavrobiga mast tortdi degan masala turibdi. Bu hadisga amal qilmaydi bular deyotgan paytda insof qilinglar. Biz Cavrobga mast tortishlik borligini tan olamiz. Muammo nimada? Muammo Cavrobda nima ekanligini tushunishda. Yusuf alayhissalom hududida turibdi, sayyora keldi. Bu qoidadan kelib chiqib aytamizki, Cavrobga mast tortishga ruxsat berilgan paytda o'sha Cavrob so'zidan qaysi va qanday oyoq kiyim nazarda tutilgan bo'lsa, hamda insonlar bu Cavrob so'zini qanday oyoq kiyimga ishlatgan bo'lsalar, faqat o'sha sifatdagi oyoq kiyimgagina mast tortish joiz bo'ladi. Demak, Cavrobga mast tortishlikda muammo yo'q ekan. Muammo nima ekan? O'sha Cavrobda nima ekanligini tushunishda ekan. Qur'on qaysi qavmga yuborildi? Qaysi ummiy qavmga xitob qildi? O'sha xitob qilingan qavm Qur'onda kelgan shu so'zdan nimani tushunsa, u davrda biz ham o'shini tushunishimiz kerak. Zamonamizga ontarmasligimiz kerak. Va illo Cavrobni paypoq desak, sayyorani avtomobil deyishimizga to'g'ri keladi. Tushundingmi? Mana akalar.
İmam Muhammed'in kitabı asıl. Bu kişi 189. Hicri'de vafat etken, 2. asırda vafat etken. İmam Abu Hanifa'nın 2. şagirdi statüsü bu için. Abu Yusuf 1.'si, İmam Muhammed 2.'si. Bana damla etti, müştahidlerini 1. tabakada ilgileri İmam Şafii, İmam Ali, İmam Abu Hanifa, İmam Ahmet. 2. tabakadaki müştahidler. 189. Hicri'de vafat etken, 2. asırda da yine buradalar bu. Öş adamları kitabı da yine sanayeti yapmaz. Can ülkeler, 3 asırda biz yerge şey yapmaz. Salaf salihinlerge, maskat uşağınlar yerge şey yapken buladı. Kençeli payda bugün, istilahke, manaya gebolgen, narsaya mas tartılmaydı. Yani, hazır payda bugün, yenge payda bugün, matahtan, neylondan, paxtadan bo'lgan paypoqlarga bazı Araplar cavrop lafzını işlese ham, ularda avvalgi manolar ve sıfatlar topilmagani uchun mask tortish mutlaka nojoizdir. Masaboshimiz Abu Hanifa rahimahullah aytadi, agar cavrop mujallad osti ve ustiga cilt qo'yilgan bo'lsagina unga mask torsa joiz bo'ladi deganlar. Agar cavrop kalın cündan bo'lgan bo'lsa joiz emas. Çünkü şeriatımızdaki asıl narsa oyoqni yuvish. Mahsiga mas tortishsa undan badal. Kalın cündan qilingan cavropda ham mahsining xususiyatlari topilmaydi. Shuning uchun ham unga mas tortish mumkin emas. Chuvoq Domla Rahmatli bir chiroyli misol keltirgan ekan, shuni aytaman. Sen deyapti Domla, Fatima ismli bir qizga uylanding. Ahmet'in kızı Fatima. Onun boyu 1.60, vazni 60 kilo. O seni hatınıyım oldu, onu öpüp kucaklayıp erkeletişi mümkün. Fatima seni hatınıyım. Şimdi başka memleketke bağlıydın, ayalın kop gitti. Öşü başka memlekette bir kafeye kirudin, şu etteki afisan kızının ismi hem Fatima iken. Şimdi onun ismi Fatima bugünden ki, onu hem kucaklayıp öpüp erkeleti orası mı? O Fatima, boyu 1.50, vazni 1.20. Nomlanishi, ismi bir xil bo'lsa-la, bir xil narsa degan emas. Seni ayoling Fatima, Ahmadning qizi. Sen o'zingni shaharingda 1.60 ga 60 u. Endi Rossiyadagi 1.50 ga 1.20. Ismi Fatima bo'lsa-la, seni xotining bo'lib qolarmaydi-ku. Xuddi shunga o'xshagandek, payg'ambarimiz davridagi javrobni cavrop deyapsan, özünü zamanındaki paypağı deyem cavrop deyapsan. Atalışı bir kıl bu seyre, o bitti nasıl deyemez de. Makul mu? Hadiste cavrop deyildi, bana şu cavrop deyen sözünü kayırdan aldık, paypağı deyip. Arapska Ruskisler var, baranı var. Harlampi Karpovich baranıkla nasıl var? Arapça, Rusça, lügatı var. Baranı deyip koyarız bizim. Şimdi bunlar çürürler. Şu Arap dili öğrenen ki adam şu baranıftan faydalanmadı. Şunda ayet koyuptu. Baranıftın Arapça Rusça komusu da cavrabın, minosunun silahısı cavari bu, çulok döptü. Cavrabın kasirun nasok döp koyuptu. Bana şu tercihmeki suyanıp durup, cavrab bu paypak, paypaka mahsusa bol orada gel. Fatva şu yöden kep çıkıyordu. Biz o şu bitti, adamın kıpoyan tercihmeki suyanıp durup, paypaka mahsusa yürü oramız mı? Ya örgünüşümüz gereği mi? Cavra, peygamberimiz davrudan ne mekendi yine? Şimdi 1400 yıl avval yaşayan adamlar cavra deyip atagen nasanı biz kiyken paypağı bulan bir kıl nasa desek akıldan boladı mı? Yine bitti misal. Sabri menni misal. Aldıysa iki de futbolist durupta. İki arası hem futbolist. Şimdi iki arasını bir kıl atayakkenlikimiz iki arasını sıfatlayan bir kıl boladı degeni mi? Bittası 18-17 ekirgen, en de top tepişini örgeneyken, rayonlu kemandası oynayken Lübitir futbolist. İkincisi, Mısır hücumcusu. Hali ki usul koydasını adveriyle doğdum, bittiler adver olmadılar. Ködüyle mi? Kaysa usulda küçülüysüler. Şimdi sılar. Bana şu mütebar kitabla da okuyken domlalardı. Bunlar hüccat gergeç miydi? Bunlar şinasını bilmiydiyken paytiyelerdi insaflı. Doğru, bunlar salaklı bilmiydi bunlar. Lekin akıllı kitap okuyan bunlar. Bittası Mısır hücumcusu kim? Muhammed Salah. İkalasının namı futbolist. Bir kıl degeni mi bu?
Demek cevrap bulan paypağ bırakılırken. Yani karakamı sol kere buradırlar. Cevrap sözünü tercüme kıyanlar, onu paypağ deyip koyuşken bulsa. Ne miyim de biz kiyekken nasıl ki paypağımızda cevrap olup kaladı mı? Abu Hanifa'nın şagirdleri Abu Yusuf ve Muhammed Rahimahumullah'lar ise ayırdı ki, eğer cevrap yukarıdaki sıfatlarına ege bulsa, onge mas tartışış caiz. Vallahi alam. Fatava Alulu Ciye kitabıdan. Esimizden çıkmasın buradarlar. Namaz dinimizin üstünü, taharatını, kamul buluşu, namazdaki huşunu sebeplerden, bizi davrımızdaki paypoqqa mas tortish degani, taharatını bitti farzını bacarmasliği degani. Paypoqqa mas tortayotgan adam, taharatsız adam degani. Taharatsız adamın okuyan namazı, namazmas degani. Tört tala mazhabda ham biz kiyayotgan paypoqqa mas tortishlikka ruxsat berilmagan. Vassalamu alaykum ve rahmatullahi ta'ala ve barakatuh.